eritmalar oltmish sakkizinchi test o'zbekcha to'plamda oltmish oltinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi mol nisbati birga ikki bo'lgan mis va ruh aralashmasining bir yuz to'qson to'rt grammi o'ttiz oltiyu besh foizli ashxlor bilan ta'sirlashgandan keyin hosil bo'lgan qotishmadagi metallarning mol nisbati mos ravishda beshga to'qqiz nisbatda bo'lsa sarflangan eritma massasini gramda hisoblang ho'p mis va ruh aralashmasini biru ikki nisbata bergan bunga biz oltmish to'rt ko'k rang bilan yozib olamiz oltmish to'rt gramm mis bo'ladi va ruh oltmish besh bo'lsa ikki moli bir yuz o'ttiz gramm bo'ladi ikki mol ruh demak mana shu aralashmani massasi oltmish to'rtga bir yuz o'ttizni qo'shadigan bo'lsam bir yuz to'qson to'rt gramm bo'ladi ya'ni bir yuz to'qson to'rt gram aralashmada bir mol mis bo'ladi bir mol mis bo'ladi va ikki mol ruh bo'ladi degan ho'p bizga hash xlor qo'shilgan ushbu aralashmaga hash xlor faqat ruh bilan reaksiyaga kirishadi rux xlorid va vodorod hosil bo'ladi reaksiya natijasida demak nechadir mol hash xlor qo'shilgan bizga bu noma'lum aytaylik ruhni X molli reaksiyaga kirishdi, 2X hash xlor sarflandi va keyin natijada 2 mol ruh bor edi 2 X k bo'lib qoldi mol endi 2 x 2 x va 1 ikkalasining nisbati beshu ga teng ya'ni beshu to'qqiz bo'lib qolibdi nisbati. biru ikkidi oldin endi 5 9 bo'ldi. buni agar hisoblaydigan bo'lsak 9 ni 1 ga ko'paytirib 5 ga bo'ladigan bo'lsam bunda chiqadi biru sakkiz ya'ni mana bu 2 x biru ga teng bo'lish kerak bu uchun x nol to'qqiz bo'lishi kerak ikki minus x bir yuz sakkizga teng bo'lishi kerak bu uchun x 0,2 ikki bo'lishi kerak ikki x mas ikki minus x edi demak 0,2 ikki bo'ldi nol ikki mol bo'ladigan bo'lsa nol to'rt mol ash xlor sarflanadi nol to'rt ko'paytirilgan o'ttiz oltiyu besh ash xlorni massasi buni bo'lishim kerak nol butun ya'ni 36,5 oltiyu besh foizli yaritma bo'lganligi uchun nol ga oltini bo'lsam umumiy massa kelib chiqadi demak bular ikkalasi qisqarsa 100 chiqadi 0,4 ni 100 ga ko'paytirsam 40 gramm bo'ladi a variant 40 gramm bo'ladi